Albatta mana bu sport musobaqa g'oliblarini, ularning murabbiylarini faollik bilan faoliyat olib boradigan, o'zini har tomonlama ko'rsatib kelayotgan talabalarimiz va professor o'qituvchilarimizni moddiy tomondan ham qo'llab-quvvatlashni biz ko'zda tutganmiz. Bu muhtaram prezidentimiz tomonidan 5 ta muhim tashabbus bekor qabul qilingan yo'q. Bugungi kunda mamlakatimizga biz yoshlarga bo'layotgan e'tibor yana ham kuchaymoqda. Buning ifodasi bo'laroq Namangan davlat universiteti ham biz pandemiya sharoiti bo'lishida qaramasdan biz yoshlarning bilim olishimizga, yaxshi malaka egallashimizga bo'layotgan e'tiborni juda ham kuchaymoqda. Mana bugun men ham Namangan davlat universitetida o'tkazilgan yil talabasi 2020 tanlovida sovrindorlar qatoridan joy oldim. Bu menga yana ham kuch, kelgusidagi mehnatlarimda shijoat bag'ishlaydi. Prezidentimizni biz yangi O'zbekistonni yoshlar bilan birga quramiz degan gaplari bizga yana ham mehnat qilishimiz yana da bundan da yüksek maralar egallashimizda asos bo'lib xizmat qiladi. Qo'llab-quvvatlab olqishlab, super olqish. Eslatib o'tamiz, qarsak chorish olqishi mutlaqo bepul. Daribonu, Jo'rayeva Mahliyo, Jo'rayeva Nilufar, Mirzaimova Gulshoda. Qayilmagan universitetimizdan sport salohiyatini ko'tarishga o'zining hissasini qo'shgan sport faoliyat kafedrasi mudiri, ushbu jamoaning murabbiyisi Egamberdiyev Ilhomjon Ergashevichni davlatga taqdim etamiz.
Namangan davlat universitetida yil sarf hisobi tadbir taqdirlash marosimi bo'lib o'tmoqda. Mana shu tadbirimizda ilm, fan, madaniyat, sport va barcha ijtimoiy sohalardagi yuqori natijalarga erishgan sportchilarni va faol talabalarni taqdirlash marosimi bo'ldi. Va juda ham ajoyib bo'ldi. Bu nimaga? Bu albatta bir rag'batlantirish, e'tibor. Hammasi bu sportchining masalan qaysi sohalarda bo'lsa ham yuqori natijalarga erishgan talabalarning yana kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shadi. Va albatta buning uchun Namangan davlat universiteti rahbariyatiga, barcha ustozlarimizga va talabalarga rahmat deb qolaman. Kelasida, kelajakda yanada bundan yuqori respublika bosqichida ham yuqori o'rinlarni egallab, bugungi taqdirlanganlarni barchalarini tabriklab qolaman va kelasida bundan yuqori natijalarga erishib, respublika bosqichida ham ikki talabasi namunasi qo'lga kiritishga harakat qilaman va universitetimiz shonini nuqsonmay qilib, yuqori o'rinlarga erishishga harakat qilishni talab qilaman.